To'yimizga bir hafta bo'lmasdan ovsinimdan eshitgan bu gaplarimga emas, ko'proq o'zimdan uyalib ketganman. To'yimizga endigina 5 kun bo'lganda ovsinim va qaynonam bilan birga ammajonnikiga chaqiriqqa bordik. Ketma-ket kiyimlarimni almashtirishimga ovsinim yonimga kirib yordam berayotgandilar. Qo'ltig'imdagi va tirsagimdagi qora ishlarni ko'rib, "Voy, nima bo'lgan bu yog'ingizga?" deb qoldilar. O'zim oppoqqina bo'lganim uchun qo'ltig'im ostidagi va intim zonamdagi bu qora ishlarni o'zim ham sezganman, lekin oyimga aytishga uyalganman. Buni eshitgan ovsinim tezroq buni to'g'irlash kerak. Erkak kishiga bunaqa narsalar yoqmaydi. Turmush o'rtog'ingizni ko'ngli qolib ketmasin, uyga borganda bitta narsa beraman sizga, dedilar. Uyga kelganimizdan keyin ovsinim uylaridan oqartiradigan krem olib chiqib berdilar. "Xuddi shu kremni olib ko'ring, men bir haftada результат ini sezganman. Hozir u qora ishlarimni asar ham qolmagan", dedilar. Ko'p joylardan подделка siga aldanib qolmaslik uchun faqat Muslimas Feromos profilini olaman deb sizni profilingizni bergandilar. O'shanda ikkilanib sizdan Sovayt oqartiradigan kremini olgandim. Ishonasizmi, 5 kunda результат ini sezdim. Bir oyda umuman qoraygan joylarim qolmadi, dedilar. "Rahmat sizga, rostdan ham aldamasdan результат beradigan original narsa sotganingiz uchun", deb отзыв ham yozib yubordilar. Agar sizda ham tug'ruqdan keyin yoki har xil britva yoki boshqa sabablardan keyingi qora ishlarni ketkazish uchun original oqartiradigan krem kerak bo'lsa, 100% результат beradigan, hech qanaqa zarari bo'lmagan Sovayt oqartiradigan kremini подделка siga aldanib qolmaslik uchun originalni Muslimas Feromos profilidan topsangiz bo'ladi.